ise marasımda bel bağlap duruşupdi. Katta Qurama mahallasidan o'sha fojia oqibatida bir yo'la 10 nafar yigit xaloq bo'lishdi. Biz Tursunboy Madrahimov xonadonidamiz. Uning 2 o'g'li va 2 qizi bor ekan. Endi bu inson birdaniga 2 o'g'li Hamidulloh va Habibullohlardan ajradi. Katta o'g'li Hamidullohning 5 yoshli o'g'li, 3 yoshli qizi yetim qoldi. Ular hozir xonadonlarida nima bo'layotganini tushunganlari ham yo'q. To'plangan odamlar oldida o'ynab yurishibdi. Hol ahvol so'rab hamdardlik bildirgani kelayotganlarning keti uzilmayapti. Pahlavonli o'g'illarimdan ajradimda ikkita farzandim yaxshi niyat bilan Rossiyalarga jo'navdi, kulib-kulib ketuvdi. Otajon, endi ishlamang. Shuncha baxt baxtingiz, endi uyda o'tirib ishlab kelamiz tirikchilikka. Yaxshi niyatlar bilan ketuvdi. Allohim, umri qisqa ekan. Bandachilik. Parvardigor ekan. Jaylari jannatda bo'lsin farzandlarimni.